Bismillahirrahmanirrahim. Kreditga moshina olsam bo'ladimi debdilar. Moshina emas, har qanday savolda umumiy berilishi kerak. Moshinami, u telefonmi, nima bo'lishligidan qat'iy nazar, bankdan kreditga pul olish. Bankdan kreditga pul olish protsent bilan bo'ladigan bo'lsa, savolda aytilganidek, ya'ni foiz bilan olinadigan bo'lsa, palon vaqt ichida paloncha foiz qo'shiladi, bermasang yana paloncha foiz qo'shiladi degan gap bo'ladigan bo'lsa, bu kredit harom bo'ladi. Bu ribo deyiladi. Ribo ya'ni sudxo'rlik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu riboda aytadilarki, la'anallohu riba va akilaha va mumkilaha va shahidaha. Alloh riboni oluvchisini, beruvchisini va guvohlarini ham la'natlagan deydilar. Ya'ni kimdir aytadida, men olyapman, ular beryapti o'ziga deydi. Unaqa emas. Shu ishga kim hissa qo'shgan bo'lsa la'natlangan. Shuning uchun biz aytdik, bankda ishlashlik ham kerak bo'lsa hozirgi kunda shu kredit sohasida. O'sha ham hattoki la'nat ostiga kiradi. O'shalar ham hattoki la'nat ostiga kiradi. Hattoki qorovuli bo'lsa ham, chunki u guvohga kiradi. Mutlaqo bu riboga, ya'ni bankdan kreditga pul olib bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo ribo haqida aytadi. Fa illam taf'alu fa'zanu biharbin min Allohi va rasulih. Riboga pul olishni, pul berishni to'xtatmasanglar, Allah Rasulü'den uzlarenge ceng ilan kıyılar deydi. Yani düşmansılar deydi yani. Allah ve Rasulü'ge düşmansılar. Alucisiyem, birucisiyem, guvahiyem, hamasi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hacetul Vada'da etkerler. İnne ribel cahiliye mevdu'un tahta kademeye hazeyni, hazeyni. Cahiliyetteki ribalar minana bu iki ayağın vasıta deydiler. Yani tamam, bugünden başlayıp yaksan buldu o yani. Hiç kim Rasulullah ayağını vasıta kıyanlar sana boshini ustiga qilib, unga bo'yin egib, riba olib yurmasligi kerak. Yoki beradiganlarga qo'lini cho'zib yurmasligi kerak. Alloh subhanahu va taolo bunaqangi molda baraka ham bermaydi aslida. Alloh taolo aytadi, "Yamhaqullohu riba va yurbis sadaqat." Alloh ribani yo'q qiladi deydi. Ya'ni riba bilan olingan pulni, narsani yo'q qiladi. Sadaqatlarga barakat beradi deydi. Bu inson hech qanday hojatsiz olyapti yana bu yerda. Moshina olish, telefon olish insonlar ya'ni bu sizdan yashaladi. Yoki ba'zilar uy oladi. Unaqangi dabdabalik uy bo'lmasa ham, kulbada ham odam yashab yuribdi. Shuning uchun mutlaqo bu narsalar inson quruq hayoti dunyodagi zinati uchun oladigan narsalar va boshqasi uchun ham aslida joiz emas, Alloh alam. كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحل النوم